Ko'zimizni yumamiz. Chuqur nafas olamiz. Nafasimizni ushlab qolamiz. Qo'yib yuboramiz. Yana bir marta chuqur nafas olamiz. Nafasimizni chiqaramiz. Ko'zimizni yumib, xayolan qalbimizga tushamiz. Qalbimizga oldin hech qachon bormagan joylarimizga boramiz. Qorong'i xonalariga, uzun koridor bo'ylab o'zimiz xohlagan eshikka kiramiz. U yerdan dengiz bo'yiga chiqamiz. Biroz yurganingizdan keyin dengiz shamollarida bir chekkada bolalar o'yingohini ko'ring. U yerga yaqinlashamiz. U yerda bolalar chuqur-chuqur o'ynashmoqda. O'sha bolalar orasidan o'z bolaligimizni topamiz. Nima qilyapti bolaligimiz? Qanday ko'rinishda? Qanday holatda? Necha yoshda? Xursandmi yoki xafami? Uni yonimizga chaqiramiz. Unga aytamiz, so'raymiz undan. Nima yetmayapti senga? Nima xohlaysan sen deb. Balki yoshligida olib berilmagan o'sha pushti qo'g'irchoqni xohlar. Yoki qip-qizil ko'ylakcha. Yoki oppoq tuflicha. Har kimni o'z bolaligi o'zidan kelib chiqib so'raydi. Nima xohlasa hammasini unga beramiz. Xohlaganicha pulmi, kiyimmi, ovqatmi, o'yinchoqmi, nima xohlasa hammasini bering unga. Hammasini. Va uni bag'ringizga bosing. Kechirim so'rang undan. Senga qarolmaganim uchun kechir. Senga e'tibor bermaganim uchun kechir. Seni yaxshi ko'rmaganim uchun kechir. Seni himoya qilolmaganim uchun kechir. Hammasi uchun meni kechir, iltimos. Men seni yaxshi ko'raman. Judayam yaxshi ko'raman. U gaplaringizdan xursand bo'lyaptimi? Ana endi u bilan dengizga boramiz. Ko'm-ko'k dengiz sohilida suvga tushib, mazza qilib cho'milamiz. Uni ham, sizni ham ichingizdagi bor xafagarchiliklar chiqib ketsin. Mazza qilib suv ikkalangizni ham tozalasin. Mazza qilib cho'miling. U judayam xursand, siz ham. Ancha cho'milgandan keyin sohil bo'yiga chiqamiz. Unga ayting. Men har doim seni yoningdaman. Men har doim seni himoya qilaman. Men har doim sen nima xohlasang hammasini senga beraman. Men seni judayam yaxshi ko'raman. Uni ko'rinishiga qarang. U qanday holatda? Xursandmi? Aha. U xohlagan o'sha qizil ko'ylakcha va oq tuflichani unga kiygizing. Va uni mahkam bag'ringizga bosing. Tasavvur qiling, u kichrayib ketsin. Bag'ringizga bosganingizda xuddi erib ketayotgandek kichrayib ketsin. Kichrayib. Tasavvur qilamiz, kichkinagina. Kichkina, juda ham kichkina Madinaga aylansin. Va bizni bag'rimizga, ya'ni qalbimizga, ikki ko'kragimiz o'rtasiga singib ketsin. U har doim qalbimizda yashasin. Qalbimiz qasrida yashasin. Uni hech qachon unutmaylik. Chuqur nafas olamiz. Va o'sha xonamizga qaytib, koridor bo'ylab qalbimizga chiqamiz. Va ko'zlarimizni ochamiz.